Choponlarni kiyib olib. Aka, hormang. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Rahmat. Yarashganini qarang, sizni va nihoyat topdik, aka. Sizni topish ham qiyin. Man ham sizlarni qidiruvdim. Man aniq saqlanib tiqib qo'ygan edim. Qachondir mana заказ qilaman deb profilda ko'rdim. Mashhur insonlarga bergan ekansizlar. Заказ qiluvdim, qilaman degandim, o'zligi olib kelib qolishdi. Qalay, yoqdimi, aka? O'zi Zo'r, aka. sizniki, Abduvallaniki, Ahrorniki bor edi, faqat telefonni olish muammo yo'q. Shuning uchun qolib Man ketdi. Nomerim bo'lmaganda, aka. Zo'r, issiqqina ekan lekin. Mana bunaqa qor ham qormaroq bo'lsin, aka, yog'gan. Rahmat, aka. Birinchi qorlarimiz. Qorlarni. Mana shunaqa sovuq kunlarda maza qilib kiyib yurishlik ekan. Kapshonlar Aka, bu paxtali, Zo'r. nimcha, mashinada yurganingizda, ko'chada yurganingizda, shuni tushganingizda zo'r quchoqlab oladi, birga bir qo'l mehnati, aka, apparatda tikilmaydi yo boshqa qilmaydi. Buni alternativlari ko'p, masalan, materiali, boshqasi. Javob, xudo xohlasa, bunaqasini topishi juda yam qiyin. O'zi sifati bilinyapti lekin zo'rligi. Bu Zo'r ekan. qo'lda tikiladi, aka, 100% qo'l mehnati. Hani ko'chada kiyib yurishga ham uyalmaysiz, stilni tikilgan. Rahmat sizlarga ham kattakon. Заказ qilishaveradi bemalol. Agarda Sizga kerak bo'lsa, bo'lsa. Mana shu profildan topasizlar. Rahmat.